muhim deyjesi eldor shomurodovga fransiyaning Lille jamoasidan jiddiy taklif bo'layotgani bo'ldi fransuzlar roma so'rayotgan summani berishga tayyor ekanligi aytilmoqda ammo futbolchiga tarino varianti ma'qul voqelikning chigal tomoni shundaki roma har qanaqasiga eldorni sotib yubormoqchi va o'zbekistonlik transferidan 10 million yevrodan ko'proq pul ishlab olmoqchi romaga qolsa eldorni biror arab jamoasiga kattaroq summaga sotib yuboradi ammo 2026 yilgacha belgilangan shartnoma eldorning foydasiga ishlamoqda eslatib o'tamiz shomurodovning rim jamoasidagi yillik maoshi 2,5 million yevrodan ko'proq video roligimiz